Bugungi asosiy mavzu ilmlik yoshlar yurt kelajagi deb nomlanadi. Bu ma'no hamma xalqlarni, hamma davlatlarni asosiy maqsadlariga aylanib bo'lgan, aylanib ulgurgan. Alhamdulillah. Mana davrimizda, mana zamonamizda, mana shu kunlarda bu mavzular ko'tarilib, xalqqa havola etilmoqda. Mana shuni ma'nolaridan, matnlardan, sharhlardan eshitamiz inshaalloh. Ilmlik yoshlar yurt kelajagi. Muhtaram jamoat. Islom ilm ma'rifat dini. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga nozil qilingan dastlabki oyatlarda o'qishga buyurilishining o'zi ham buning yorqin dalilidir. Mana boshqa samoviy kitoblarni ma'nolarini o'qisangiz, bunaqa narsani uchratmaysiz. Bizni dinimizda Qur'onni nozil bo'lishidan boshlab o'qi degan va uni ichida ham, o'rtasida ham, muhim joylarida ham bu narsalar qayta ta'kidlangan. Bizni dinimiz ilmni taqozo etadigan din. Yo'q, busiz yo'q, ilmsiz yo'q. Ilmsiz bo'lmaydi. Dinni hosil qilib bo'lmaydi ilmsiz. Alloh taolo ilmni qiyomat kuniga qadar bandalari uchun ma'rifatga erishish, haqiqatni topish, ikki dunyo saodatiga erishish vositasi qilgan. Haqiqat shudur. Ilmni haqiqati Robbimizni tanishlikdir. Uni qudratini uni yaratgan narsalarini o'qib o'rganishlikdir. Mohiyati, uni asli negizi shudur. Hakimlar aytadi, ilm har qandoq ilm, bilim, ma'lumot Robbimizni tanishga olib kelmas ekan, uni qudratini, uni buyuk ekanligini anglashga olib kelmas ekan, u safsatadir deganlar. Ilm emas u. Narsalarda endi faqat ilm emas u. Ilm oxiri Robbimizni tanishga olib keladi. Robbimizni tushunishga olib keladi. Shuning uchun har sohani olimi dinga juda ham yaqin turadi. Har sohani olimi dinga yaqin turadi. Sababi shu. U mohiyatini o'rganib bo'lgan, u tushunib bo'lgan. Alloh deb o'ralmayapti, Rasululloh deb o'ralmayapti. Buni teran anglagan ulug' ajdodlarimiz ilmdan ulkan muvaffaqiyatlarga erishganlar. Asrlar mobaynida nafaqat diniy, balki dunyoviy ilmlarda insoniyatga ustozlik qilganlar. Ana shu yurtda chiqqan shu odamlar. Bu borada Imom al-Buxoriy, Abu Iso at-Tirmiziy, Imom Mansur al-Maturidiy, Burhoniddin Marg'inoniy, Mirzo Ulug'bek al-Bayruniy, Muhammad al-Farg'oniy, Abu Ali ibn Sino kabi ulamolar merosini yodga olish kifoyadir. Bu zotlar, bu aytilayotgan darg'alar deb aytiladi. Shaxs bor ekan, zot bor ekan, darg'alar, daholar. Xo'p, shaxs bilan zot. Palonchi shaxs, palonchaka, tugunchaka, palonchapa, tugunchapa. Zotchi zot. Shaxs deb ilm yoki kasb, hunar ni egallagan, yo'nalishni, usulni egallagan odamni shaxs der ekan. Qog'oz ishlab chiqarishni bilsa, uni tarkibini bilsa, u shaxs u, buyuk bir ulug' shaxs. Lekin zot degan atama bor. Zot bilan shaxsni farqi. O'sha shaxsiyatlarni maktabini o'sha shaxsiyatlarni maktabini tuzgan, yaratgan yoki usul shu narsalarni qilgan odamlarni zot der ekan. Xullas, shaxslarni tarbiyalaganlarni zotlar der ekan. Va birodarlar, bu aytilayotganlar shaxslar emas, zotlar haqida gap ketyapti. O'shalar shu atrofda yashagan, mana shu biz yurtlarimizda yashagan. Bizga ana Avropa deylar ommaviy madaniyatni o'rgatyapti. Xo'p, rahmat o'rgatgani uchun. Bu 700 yil Ibn Sinoning ta'limotini o'rganganingni ham qo'shib aytgin.
O'shani ham qo'shib aytgan, butun Yevropada 700 yil mobaynida Ibn Sinoning uslubi bilan davolanayotganini tan olib aytgan. Bu ba'zi siyosiy narsalar xalal beradimi? Har holda bunaqa e'tirofni aytganini hali qulog'imiz eshitgani yo'q. Mumkin aytib qolar. Musulmon ummati bugungi kunga qadar ushbu ilmiy unvondan bahra olib kelmoqda. Butun insoniyat mana shu zotlarni kitobidan, asarlaridan, yo'llaridan, uslublaridan foydalanib kelyapti. Johillikdan ma'rifat sari intilish bu dinimiz ko'rsatmasidir. Qur'oni Karimda ham musulmonlar barcha narsalarning haqiqatini bilish uchun doimo ilm payida bo'lishlariga chaqirilgan. Hodisa degan bir holat bor. Hodisa deydi. Hodisa degani iymondan ta'sirlanish degani. Shu mazmunlardan Rasulullohga savol bo'lgan ekan: "Ey Allohning rasuli, iymondan ta'sirlanish qandoq?" javob bo'lgan ekan shu mazmunlar. Hozir birodarlar, bu asosiy gap bu haqida emasligi munosabati bilan bu hadisni atroflicha yoritib bera olmaymiz, umumiy ma'no bilan chetlanmoqchimiz. Rasulullohga savol bo'lyapti: "Ey Allohning rasuli, iymondan ta'sirlansa qandoq?" Janobimizdan javob bo'lyapti: "Iymondan ta'sirlansang, u seni qalqitadi", dedilar. Iymon kirgan odam bezovda bo'lar ekan. To'g'rida shamollagan odamni burni oqadi. Grip bo'lgan odamni o'zini bir xususiyati bor, iymon kelganining ham xususiyati bordir, belgisi bordir. Ana shuni aytibdilar. Iymon kelsa qalqitadi, dedilar. Bexotirjam qiladi. Ikkinchisini aytdilar: "Iymon kelsa yomon Alloh man etgan narsalardan hazar qilinish boshlanadi." Odamda shunaqa tuyg'u bo'lib qolar ekan. Iymonli odam yomon narsadan avtomatik hazar qila boshlar ekan. E'tibor bering-a, buni odamlarning o'zi ham aytadi. Endi Alloh kechirsin, mumkin bu odamlarga bizni gapimiz tegib ketmasin, misol uchun aytyapmiz. Qadim ichgan, o'sha sovet davrimidi, jahiliyat davrimidi, unga birov aytguchi bo'lib ichgan, xullas iymonga kelgandan keyin o'sha holatim xunik ko'rinadi deydi. Hammasi aytadi shu gapni. Qilgan ishlarimdan pushaymonman deydi, yig'laydi. Uni yig'latayotgan narsasi iymoni bo'ladi. Shu iymon. Uchinchisi, iymon kirsa, dedilar, intiltiradi, dedilar. Intiltiradi, qo'zg'atadi u. Hidoyatga, Allohga, Rasulullohga chaqiradi. Uchta belgisi aytilgan ekan. Qalqitadi, yomonlikdan hazar ettiradi, yaxshilikka undaydi. Endi savol, uchovidan qaysi biri siz bilan yuz bergan? Hamma o'zi biladi buni javobini. Hamma o'zi biladi. Birodarlar, odamda hodisa yuz bersa, iymon voqeasi yuz bersa, ana shu qalqib turganda ilmga uni kirg'izib yuborish kerak. Ma'rifatga kirg'izib yuborish kerak. Har xil oqimlar, har xil yo'llarga emas. Va birodarlar, qalqib turgan insonni ilmga savorish kerak. Xo'p, iymonga kirdingmi? Ilm o'rgan. Ilm. Alloh taboraka va taolo surai Tohoda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Wa qur robbi zidni ilma." Allohim, ilmimni ziyoda qilgin, dedi. Ya'ni birodarlar, Qur'on mohiyatlardan bittasi duodir. Alloh taborak va taolo surai Tohoni ushbu oyatida payg'ambarimiz Rasululloh orqali sizu bizga ta'lim etadi: "Robbi zidni ilma." Allohim, ilmimni ziyoda etgin. Dinglar mo'minlar. Allohim, ilmimni ziyoda etgin, deb duo qilinglar. Birodarlar, o'sha hodisa bo'lganda odamni iymon kelib, odamni qalqitib turgan paytida ilmga solish kerak. Ma'rifatga solish kerak. Ilmni ziyoda qilishga olib borish kerak, shu yo'lni axtarish kerak.
İslam dini Müslümanlarga terakiyat yolunda yürüyüşünü farz kılgen. Terakiyat yolundan yürüyüşünü farz kılgen dinimiz. Tasavvur kılın. Rabbimiz ne kelamı var, Resulullah'ın sünnetleri var. Şu kitaplarda hemmesinin malumatlarda kütertirip bir gari çeke kirip geçsek bu miydi mi? Haram karışıyam görmezdik, bilmezdik. Dünyadaki içtimai bu mammalar geyim, düç kemesidik. En esasisi bizi terge uçu, bizi muhakeme eti uçu bu mesidi. Mezakilip ibadet tıkılardık. Şunge büyürse bu mes midir? Yok, yok, yok. Onu tezkeresine büyürüldü. La rahbaniyete fil İslam değildi. İslam'da rahbanilik yok değildi. Cemiyet bilen yaşaydı. Şu insan bilen yaşaydı. Kanaka yaşaydı. İlim alıp yaşaydı. Şunge intilip yaşaydı. Mana dinimiz ne asası gayelerden. İlim, ilim, ilim. İlimge kızıktırış barası da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şundan merhamet etediler. Men seleke tariqan yebtegi fihi ilmen. Bittesi de yeltemisu deyilgen. İki oyan bitti. Yebtegi yeltemis iki o bitti manada. Hop. Men seleke tariqan yebtegi fihi ilmen. Sehhelallahu lehu tariqan ilel cenneti. Kim? İlim yoluna kire başlasa, kirse. Allah tebarek ve teala bu bendege cennet yolunu ansan kıladı dediler. İlim yoluna kirgen adam cennet yolunu özüge ansan kılar iken. Ketideyi dediler. Ve innel melaikete letedau ecniheteha li talibil ilmi rıdam bima yısna'a. Elbette ferişteler ilim talep etki uçunun yollarına kanatlarını yazadılar. Şarkıda etken ki bana Hıtay'da böyle etken koronavirüs muammasını bütün alem küzeti yaptı. Şunu Katar'ı da bizi talebelere kapı etken eken oşa şehirde uniyem küzeti yaptı. Biz eytemiz ki oşa talebelerge Huda haklese belaya vurmaydı. Onun bir de sebebi var. Resulullah'ın bana şahidisler geliyordu. İlim talebine kırgen insaniyetke ferişteler kanatlarını yazadılar. Ve biraderler talebi ilimge kırgen adamge belaya vurmasakken onu ferişteler korunup durarken bana eğitiliyordu. Garantiye. Eğitiliyordu. Resul eğitiler mi? Doğru eğitken böyle dediler. Köyünü hatırcam kıygın birader. Allah'a tevekkül kılgın birader. Aytilgen nersasını kılgın. Doğru. Karantin dinimizden kep çıktı. Karantinini birinci teşkil kılgın zat peygamberimiz bo'ladilar. Bu karantin bizi dinimizde taun hakkıda kep çıkan. Taun çuma. Vaba hakkıda kep çıkan. Resulullah'ın hadislerinde. Vaba çıkan joyga kirmeyler. Vaba çıkan joydan çıkmeyler dediler. Mana karantin. Bırakın ki o dinimizde. Braderler, ilim yoluna kirgenlerge ferişteler kanat yazar ekenler. Keti de itediler. Ve innel alime le yestagfiru lehu men fis semavati ve men fil ardi hattel hitanu fil ma'i. Alimlerge osmanu yerdegi berçenerse istiğfar eytedi. Hatta sudagi hitonlar ham hiton hit kit baliqda turi u kitlar ummonlarda yurar ekan katta dengizlarda yurar ekan mana u daryolarga kichik irmoqlarga kira olmas ekan hajmini kattaligidan osmondagi yerdagi hamma narsa olimga istig'for aytar ekan gunohini so'rar ekan. Alimni gunohini mag'firat etgin, alimni gunohini mag'firat etgin, bu bandangni gunohini mag'firat etgin. Birodarlar, olimlar, ilm egalari har qancha xunuk bo'lmasin ularni yaratilishlari.
shunchalar fayzlik bo'ladi hammasi. E'tibor bering-a olimlarning yuziga, holatiga. Nimasidir bor odamni o'ziga tortadigan. Uni hamma hurmat qiladi uni. O'shani olim ekanligini aytmasangiz ham o'zidan o'zi odam hurmat qiladi uni. Uni bitta sababi bor. Osmondagi, yerdagi hamma narsa olim uchun istig'for aytar ekan. Hatto dengizdagi kitlar ham. Ana jin ajinalarga aralashuvchi birodarlarimizga javoblarini eshiting. Jin kirib qolganmiz, jin chiqarayotganmiz va hokazo. Uylarga borib jinlarni haydab yuborayotganmiz, boshqa shunaqa ishlar. Imom Ahmad ibn Hanbal degan bir ulug' zot bo'lganlar. Imom Ahmad ibn Hanbal. Bu odam mujtahid zot. Mazhab, to'rttala mazhabni bittasini egasi, yo'lboshchisi, ko'pchilikka ma'lum mashhur odam. Bu odamni zamonalarda Madinai Munavvarada 3 millionga yaqin talib ilm yig'ilgan ekan. Hozir ham buncha odam yig'ilmasa ekan. Hali hayotda unaqa odam yig'ilmagan ekan. Ilm izlayman deb 3 million odam Madinaga kelmagan ekan. Imom Ahmad ibn Hanbalni zamonlarida odamlar Imom Ahmad ibn Hanbaldan hadis eshitamiz deb 3 milliondan oshiq odam Madinaga to'plangan ekan. Ha, aytmoqchi, ani doira yo'llar bor-ku, chorahalar, doira yo'llar, quruqlar. Birinchi bo'lib Madinada tashkil bo'lgan ekan, haligi insoniyatni tartibga solish uchun. Anaqadan kelib chiqqan. Svetofor, quruq, shunaqa narsalar. Xullas, bo'layotgan ish. Imom Ahmad ibn Hanbal quddisa sirrohu rahmatullohi alayhi Madinada hadisdan dars aytarmishlar. Madina atrofidagi qishloqlarni birida jinlar to'palang qildi. Hozirgi tilda poltergeyst deydi. Uyda har xil holatlar boshlanib ketdi. Bechora haligi bechora kambag'al Hazratni oldilariga yig'lab bosh urib ketdi. Hazrat, uyimda shunaqa tinchligim qolmadi. O'g'il qizim hammamiz to's-to's bo'lib qoldik. Uyimizda mana shunaqa jon Hazrat bir duolaringizdan, nafaslaringizdan urib bering meni uyimga deb yalinib ketdi. Hazrat aytdilarki, Imom Ahmad ibn Hanbal taliblarga dars aytishim kerak, unga imkoniyatim yo'q. Mana qovushim olib keta qol debdilar. Qovushim. Nima qilaman qovushingizni? Obarib ilib qo'yasan dedilar. Qovushlarini olib, obborib ilib qo'ydi. Uyi tinch edi. Ey birodarlar, olimni qovushidan ham, achkigidan ham, dasirmolidan ham hammasidan qo'rqar ekan jinlar. Jin bo'lib qoldi. Oradan 3 yil o'tdi. U bechora tinch yashab kelar edi, yana boshlandi janjal uyida. Jinlar yana to'palon qila boshladi. U haligi zotni Ahmad ibn Hanbalni qovushlarini ko'rsatib, "Ey" dedi. "Men dedi Ahmad ibn Hanbalni qovushlari bor, hammangni abjag'ingni chiqaradi, andoq-mandoq" deb maqtanadi. Jinlardan bittasi aytdi. "A" dedi, "Ahmoq" dedi, "Johil" dedi. "Ahmad ibn Hanbal o'lib ketganlarga 6 oy bo'lgan" dedi. Uni foydasi yo'q qovushlarini. "Ey birodarlar, tirik olimni narsasidan ham qo'rqar ekan jinlar. Chunki butun olamda olimlarga hamma istig'for aytar ekan, sababi shu. Bir olim odam bilan sehrgarni ikkovini taqqoslab o'tirdi. Yo'q. Olim bilan sehrgarni taqqoslab bo'lmaydi. Olim u boshqa narsa u. To'g'ri, u haligiga bir haligi shoh yuzlik, ulkan bir qomatlik odam bo'lmasligi mumkin, lekin yer osmonda uni hurmati bor ekan, o'sha aytilyapti hadisda. Bormi shunaqa? Birorta bir sohani o'qidingizmi? Palonchiga yer osmondagi narsalar istig'for aytadi deb qaysi soha egasini o'qidingiz? Yo'q, unaqasi. Olimlarga aytar ekan. Aytadilar. Va fadlul olimi alal obidi ka fadlul qamari ala sa'iril kawakibi. Ana o'xshatish. Hazrati payg'ambarimiz marhamat etadilar. Olim odam bilan obid o'rtasida go'yo farq oy bilan kichik yulduzlarga o'xshaydi dedilar. Olim katta bir oyga, chiroyli bir oyga o'xshasa, obid odam faqat ibodat bilan shug'ullanadigan bir oddiy bir mo'min musulmon kichkina yulduzga o'xshab qolar ekan.
Oy katta-ku. Yorug'liklar beradi-ku. Go'zal-ku u. Yulduz. Ay yulduz tiqilyapti, osmon to'la yulduz. Kichik kichigidan kichigi ko'p, kichigidan kichigi ko'p. Oy bitta. U go'zal u, yorug' u. Birodarlar, olim bilan oddiy mu'minni farqi shundoq ekan. Rasulullohning ta'birlari bilan. Yana aytadilar: وَإِنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا وَإِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمَ فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَظٍّ وَافِرٍ. Olimlar peygamberlerinin mirasxorlaridirlar. Olimlar payg'ambarlarning merosxo'rlaridirlar. Payg'ambarlardan dinor, dirham, dunyo, mol dunyo meros qolmadi. Ular ilmni meros qoldirdilar. Kim mana shu merosga ilm merosini olsa, dunyodagi bor muvaffaqiyatni qo'liga kiritibdi. Bor yutuqni opti degan hadislarni keltiryaptilar. Ilmni olgan, ilmga intilgan, uni o'ziga yo'l deb bilgan odam yutuq deya ekan har qanaqasiga. Yana aytadilar, boshqa bir hadis sharifda esa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar: Bismillahir rohmanir rohim. Man kharaja fi talabil ilmi kana fi sabilillahi hatta yarji'a. Kim ilm talabiga kirsa, shu yo'lga kirsa, Alloh taboraka va taoloning yo'lida bo'ladi, hatto qaytgunicha. Shu ilmni olib bo'lgunicha, mayli endi hozirgi kunda ijozat deydimi, diplom deydimi, va hokazo deydimi, mana shuni olib qaytgunicha Allohning panohida bo'ladi, dedilar. Qani endi mana shu gaplarni o'sha Xitoyda qolib ketgan bolalarga birov yetkazuvchi bo'lsa, shuni bir ko'rgi, mana shu domlar hadisni gapirib beryapti. Ey birodarlar, Allohning yo'lida, Allohning panohida bo'lar ekan ilm yo'liga kirgan odam to'q qaytgunicha. Buni boshqa so'z bilan sharqi bo'lmaydi, Allohning yo'lida ekan. O'lib ketib qolsa shahid o'ladi, agar o'lib qolsa shahid o'ladi. Shuning uchun ham ko'pchilik ulamolarimiz pok niyat va ixlos bilan ilm izlash va ilm yo'lida harakat qilish dinimizdagi nafil ibodatlardan afzal ekanini ta'kidlaganlar. Abdulloh ibn Muborak aytadilar, ulug'larining so'zini keltiryapti ilm haqida aytgan fikrlarini. Ilm o'rganmasdan turib ulug'likka intilgan kishiga hayronman. Endi albatta bu zot hayronman deb aytyaptilar. Abdulloh ibn Muborak. Abdulloh ibn Muborak hozirgi Turkmanistonning Mari degan yerida 734-yillar, 735-yillarda taxminan tug'ilganlar. Hozirgi Marida, Turkmanistonning Marisida. Hozirgi Iroqning Anbar degan viloyatida Hid degan qishloqda shahodat topganlar, shahid bo'lganlar 798-yilda. Bu odam Imom al-Buxoriyning ustozi bo'ladi bu odam. Imom Buxoriyning ustozi bo'ladi bu odam. Butun olimlar, butun ulamolar bu odamni shayxim degan. Mana shu zot aytibdilar. Ilmga o'rganmasdan turib ulug'likka erishaman degan odamga hayronman. Hayronman unga. Ko'rmayaptilar-da, biz ichimizda yashasalar hayron bo'lmasdilar. Hakimlardan biri aytadi: "Men ikki kishiga achinganchalik boshqa hech kimga achinmaganman." Hakimlar aytibdi, ikki kishiga achingancha hech kimga achinmaganman. Birinchisi, ilmni tushunmasdan turib o'rgangan kishiga. Hamda ilmni muhimligini tushunib, uni o'rganmagan kishiga. Bittasi tushunmasdan o'qib olgan odamga, ikkinchisini uni muhimligini
esdan chiqargan yoki e'tibor bermagan odamga. Shu ikkovga hayronman. Tushunmayman. Imomi Shofi'iy rahmatullohi alayhi aytadilar: "Agar dunyoda aziz bo'lishni istasang, ilm o'rgan." Imom Shofi'iyning gaplari. Imom Shofi'iy deganlari hozirgi Qohirada Basatin degan qabristonda ko'milganlar. Mazhab boshliqlaridan bittasi ulug' mujtahid. Agar sharaf, izzat istasang, ilm o'rgan. Shuni xohlasang, sharaflik bo'lay, izzatlik bo'lay desang, ilm o'rgan. Agar oxiratda sharaf topishni istasang, oxiratda obro'lik bo'lishni istasang, ilm o'rgan. Agar har ikkisini istasang, unda ham ilm o'rgan degan ekanlar. Dunyoda izzatlik bo'laman, obro'lik bo'laman desang, ilm o'rgan. Oxiratda izzatlik bo'laman, obro'lik bo'laman desang, ilm o'rgan. Yoki dunyoda ham izzatlik bo'laman, oxiratda ham, unda ham ilm o'rgan. Ana gaplar. Birodarlar, mana kecha bu yerda viloyatimiz bosh otinoylari Nigora opa yana tumanimizdagi ilmli ayollarni olib kelib, chetda ayollar bilan bir muloqot qilib, ularni qiziqtirgan savollariga javoblar berib, maqsadimiz ayollarni ilmga kirgizishimiz kerak. Ayollarni ilmga tortishimiz kerak. Oilada agar onada e'tiqod bo'lsa, agar oilada onada ilm odob bo'lsa, bolalarda bo'ladi. Agar onada bo'lmasa, bo'lmaydi. Shuning uchun birodarlar, inshaalloh duo qilib tursanglar, mana ikki marta, bir marta o'zim o'tdim darsni, bir marta bosh otinoyimiz o'tdilar darsni. Mana hozir hamma tahlil ketyapti, buni o'rganyapti, boshqa qilyapti. Duo qilib tursanglar, shu narsalarni tashkil qilib qo'yishimiz kerak. Ayollar Allohga nima yozibdi? Nima bizga o'xshab amri ma'ruf eshitalmaydimi? Ular ham ilm o'rgana olmaydimi? Mana shuni ketiga tushganmiz. Alloh taboraka va taolo agar nasib qilsa, mana shu narsalarni qilmoqchimiz. Muhtaram azizlar, mu'minlarning, musulmonlarning maqsadi, yo'li, uslubi bitta ilm. Shu ilmdan chiqib ketsa, xohlagan ishini qilsin, xohlagan yo'lida yursin. Biz aytamizki, bizni ustozlar ham aytishgan edi. Ilm, ilm va ilm. Allohim, ilmimizni ziyoda etgin. Ilm nasib etgin. Mana shu yo'llarni ham bizga bergin. Mana shu yo'llarga kirishni Allohim bizga, farzandlarimizga, ahllarimizga nasib etgin. Inshaalloh bu mavzuga yana qaytamiz. Ilm va uni ahamiyatini ko'plab gapirish mumkin, soatlab gapirish mumkin. Ey Allohim, ilm ahlini panohingda asragin. Buni olimlarini panohingda asragin. Ana shu olimlarimizga ixlos bergin. Alloh taboraka va taolo qolganlarimizni mana shu ulamoning yo'llaridan yurib borish baxtini barchamizga nasib aylagin. Yana bu mavzuga yana qaytamiz inshaalloh.